Iloji shtraf bo'lsa. Vaqtincha muddat bersa oladi desa. Olishim kerak-ku. Qachon mani ayting srogini, Davlat aka. Ayting, qachon olib qo'yiladi, boshqa qiladi. Nima qilyapti? U olib tashlayapti. Olyapti, o moliga jicha qilib. Ha, olsin, olsin. Yedirib tashlaylar, olib tashlanglar. Yo'q, biz aytyapmiz, olamiz. Vaqt ber. Biz birdaniga ola olmaymiz deb tushuntiryapmiz. Bo'ldi, jarimasini tortib qo'ying-da. Vaqt bering, bo'ldi. Oladi, yonmaydi. 100 marta aytdim olasan, olmasalar iloji yo'q. Assalomu. Biz sizga to'la bergan ekanmiz, mana shu bosib. To'la? Qani edi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Muddati qachon endi bularni? Muddatini qachon endi Davlat aka, yilni oxiri kelyapti, endi sal insof sari bor aka. Endi sen отчет topshirmasang kerak. Insof sari bor aka endi. Oladi, oladi. Qachon? Yilni oxiridami yo keyingi bahorgami? Oladi, tez tez yedirib olib kirib tashlaylar ichkariga. Yedirib tashlaylar, tez. Nima bo'lyapti anasi? Necha kun muddat olasizlar? Jarima tortilib oladi, olmasa olish oladi. Bak yedirib tashlaydi mollarga. Tez olib kirib yedirib tashlaylarda iloji yo'q, yemasa. Qish keldi, уже yeb tashlaydi mollarni. Qish kelgani degani bilan narigi oy yilga emas-ku. Sen shunaqa deyapsan. A nima olib qo'ymas, necha marta bordim? Do'la berdim aytchi qani. Ha? Menga do'la berdim bular. Yo'q, qarang qancha bordim. Yo'q, men senga Dilshod jiyaningiz ekan, mahalla qilsin, bu qilsin. Qachongacha men sarson bo'lib yuraman? 3dan 1, 3dan 1 jarima dedi. 3-jarima, 4-chisiga sudga oshiraman endi. Bular menga do'la bergan qachon ko'rding? A nima bo'lmasa indamayapsiz? Quloq solmayapti. Deyapman, nima qilay? Urayapman ustiga. Avgustda keldingiz. 19-dan solyapti. Jarimaga tortdi. Nima qilsin bechora bular ham? Olib qo'yish kerakmi? Tabbi ko'r deyapsiz bularga. Yana bir marta do'la berdi deb gapirsang, o'zingga nisbatan g'alaba qilaman. Nima qilasiz? Tuhmat qilyapsan sen menga. Olib tashlang. Yo'q, olib tashlang. Tuhmat qilmang ikkinchi marta. 1 yil bo'lyapti, mana shuni olib tashlang. Aytyapman, oladi. Qanaqasiga 1 yil bo'lyapti? Yugurganimga 1 yil bo'lyapti. Yugurganimga 1 yil bahorda bo'ladi. O'zingni qo'shilar, shu yerda katta bo'lib yaxshi ish qilmayapsan. Sen mazgi doldi. Ha, yaxshi ish qilmayapsan-da. Oladi. Muddat beriladi. Muddat qachon? Всё, встречу теперь будут. Ertaga biz ham bor, har bir instansiyaga yozaveramiz endi Davlat aka, buni iloji yo'q. Nima qilayman, qanday kun ko'ray? Qishloqda yashab qanday yashashim kerak? Aka, o'g'irlik qilib, nima o'g'irlik qilib oilamni boqaymi yo nima qilayman? Yo'q, o'g'irlik qilmayapsizlar, naborot odamlarga sut qatiq yetkazib beryapsizlar, go'sht yetkazib beryapsizlar. Nima qilish kerak endi? Birovdan yordam so'ramasam, misol uchun o'zim harakatim, belimni sindirib yuribman mana shu. Rahmat shunisiga. Rahmat shunisiga. Bizga ertalab boramiz. Всё, мне уже надоело. Bo'ldimi? Всё. Хорошо, снимай. Bo'ldi endi o'chir. Уже bo'ldi.